Janubiy Koreyaning Goje shahrida bir ayol 16 yil davomida bedarak yo'qolgan deb hisoblangan. Lekin haqiqat shuki, u hech qachon uzoqqa ketmagan. U o'sha uyning o'zida beton ostida yashirilgan bo'lgan. Bu ish o'tgan yili 2025-yilda o'z javobini topdi. Bu Koreyadagi eng dahshatli sovuq ishlardan biri. Goje sementli balkon ishi deb nom olgan. Aslida nima bo'lgan? 2008-yil oktyabr oyi Goje shahridagi kichik binoning tom qavatida bir erkak va uning sevgilisi yashagan. Ayol 30 yoshlar atrofida edi. U oddiy hayot kechirayotgandek ko'rinardi, lekin o'sha yilning 10-oktyabr kuni u birdan g'oyib bo'ladi. Hech kim uni ko'rmagan, hech kim uning qayerga ketganini bilmaydi. Lekin aslida esa o'sha kuni ular o'rtasida janjal bo'lgan. Janjal kuchayib ketadi va erkak g'azab ustida ayolni o'ldiradi. Bu erkakning ismi haligacha ommaviy axborotlarda ismi aytilmagan, shuning uchun uni Junsan deb ataymiz. Keyin esa u qilgan jinoyatni yashirish uchun dahshatli reja tuzadi. U ayolni jasadini sayohat sumkasiga soladi, keyin esa o'zlari yashagan tom qavatdagi xonaning tashqi balkoniga olib chiqadi. Bu joy tor, ko'zga tashlanmaydigan, odamlar osonlikcha ko'ra olmaydigan joy bo'lgan. Va Junsan sumka atrofiga g'ishtlar teradi, ustidan sement qo'yadi va bu joyni xuddi uyning oddiy bir qismi kabi ko'rsatishga harakat qiladi. Sement qalinligi taxminan 10 sm bo'lgan, shu sababli hid tashqariga chiqmagan. Qo'shnilar ham, bino egasi ham yillar davomida hech narsadan shubhalanishmagan. Eng dahshatli joyi shuki, Junsan bu jinoyatdan keyin ham o'sha yerda yashashni davom etgan. Bir oy emas, bir yil emas, taxminan 8 yil. 2011-yilda, ya'ni voqeadan taxminan 3 yil o'tgach, ayolning oilasi va nihoyat uni bedarak yo'qolgan deb politsiyaga xabar beradi. Chunki ayol oilasi bilan juda yaqin aloqada bo'lmagan, shu sababli uning yo'qolganini darhol bilishmagan. Politsiya o'sha paytda Junsanni so'roq qiladi, lekin u hammasini inkor qiladi. Bilmayman, qayerga ketganini bilmayman deb aytadi. Uydan esa yetarli dalil topilmaydi. Shu tariqa ish yillar davomida ochilmay qoladi. 2016-yilda erkak boshqa bir jinoyat, giyohvand modda bilan bog'liq ish bo'yicha hibsga olinadi. Shundan keyin tom qavatidagi xona bo'sh qoladi. Keyinchalik bino egasi uni boshqa maqsadlarda ishlatgan, lekin balkonning o'sha qismini hech kim jiddiy e'tibor bermagan. Shu tariqa yana vaqt o'tadi, 1 yil emas, 2 yil emas, yana 8 yil va nihoyat 2024-yil oradan jami 16 yil o'tgach, binoda suv sizib chiqish bilan bog'liq ta'mirlash ishlari boshlanadi. Ishchilar betonni buzishadi va o'sha payt ular qarasaki beton ichida g'alati bir chimodan sumka chiqadi. Chimodan ichida esa 16 yil oldin yo'qolgan ayolning jasadi bor edi. Shu paytdayoq politsiya chaqiriladi va darhol tergov boshlanib ketadi. Ular eski ma'lumotlarni qayta tekshirishadi. Ayol yo'qolgan vaqtni va erkak bilan munosabatlari va o'sha uyning tarixi qayta o'rganiladi. 2024-yil sentyabr oyida Junsan Yansan shahrida qo'lga olinadi. Tergov davomida u jinoyatini tan olgani aytiladi. Prokuratura sudda unga 30 yil qamoq jazosini so'raydi. Ularning aytishicha, bu odam faqat odam o'ldirmagan, balki 16 yil davomida haqiqatni yashirgan. Sudda esa Junsan shunday degan: "Men 16 yil davomida qamoqxonadek, o'sha uyda xuddi qamoqxonadek yashab bo'ldim." Bu gaplar jabrlanuvchining hayotini qaytarib bera olmasdi. Birinchi sud unga qotillik uchun 16 yil qamoq jazosini beradi. Keyin apellyatsiya sudi ham shu qarorni o'z kuchida qoldiradi. 2025-yilda esa Oliy sud ham buni tasdiqlaydi. Bundan tashqari u alohida giyohvand modda ishi bo'yicha ham 2 yil 6 oyga hukm qilingan. Umumiy hisobda jazo 16 yil 6 oy bo'ladi. Bu ish Koreyada ko'pchilikni shokka tushirdi, chunki savol juda ham og'ir edi. Agar suv sizib chiqish muammosi bo'lmaganda bu jinoyat yana necha yil sir bo'lib qolardi. Koreya va boshqa yana shunday sirli real jinoyat hikoyalari uchun Sirli arxivga obuna bo'ling.